Tayyor chek so'raganlarga chekimiz sotuvda, 23 ming dollarga 3,5 sotixlik. 1, 2, 3, 4, 5 ta xonaga beton quyilgan 3,5 sotik to'rt burchak joyimiz 23 ming. Nariyog'i 6 sotik 32 ming. Xohlasiz 32 minglikni oling. Xohlasiz 23 minglikni oling. Lakachamiz Marg'ilon, xo'p, maytda eski arab shashlikni orqasi. Maytda Bahrin sitafori. Bahrin sitaforidan O'qchun yo'lga yursangiz ham bo'ladi, nari tomon O'ramga ketasiz, Bag'i Yazg'onga ketasiz. Uni masjidni ovozi eshitilib turadi mana. Masjidni ko'ryapsizlar, a? Mashalloh. Masjid. Mana. Mana shunaqa chiroyli to'rt burchak chek so'raganlar jo'natamiz. Mana xod mahalla. Kirganda Xudo xolasa bitta ham yangi cheklar tushyapti. Bu joy Xudo xolasa 3,5 sotixlik. Ko'ryapsizlar, mana yerdan eshik ochilgan. Eng qizig'i, nari tomondan ham eshik ochib olsangiz bo'ladi-da. Zo'rda, qarang, ikkita eshik, kichkina eshik qo'yib olsangiz, bag'dan katta eshik bo'ladi. Shunday mahalladan mashinani olib kirib, parkovka qilib damni olaverasiz. Buni 23 ming, 3,5 sotik. Narigini 32 ming, 6 sotiklik tayyor joyimiz sotuvda. Telefon qilsalar ham baraka qolamiz. Mana shunaqa chiroyli joy chiqarishda davom etamiz. Faqat like, kommentariya qilib tursalar ham bag'ni manglatamiz. Sog' bo'linglar.